K-pop idol bo'la olasiz. Bu maslahatlarimni eshitsangiz. Hammaga salom. Bugun sizlar bilan K-pop idol bo'lish uchun nima qilish kerak degan savolga javob topdik. Siz bu videoni ko'rishdan avval like va obuna bo'lishni esdan chiqmasin. Chunki siz bizga ko'p video chiqarishimiz uchun juda ko'p motivatsiya beryapsiz. K-pop idol bo'lish uchun nima qilish kerak? K-pop idol bo'lish katta mehnat, sabr va tayyorgarlik talab qiladigan yo'l. Birinchidan, qo'shiq aytish va raqsga tushishni o'rganish kerak. Ko'plab idol bo'lish xohlagan vokal, raqs va sahna chiqishlar bo'yicha har kuni mashq qilishadi. Ikkinchidan, koreys tilini o'rganish foydali, chunki K-pop sanoatida muloqot qilish va qo'shiqlarni tushunish uchun ham til muhim ahamiyatga ega. Uchinchidan, shoularda qatnashish kerak. K-pop agentliklari yangi iste'dodlar tanlash uchun sinovlardan o'tkazadi. Buning uchun yaxshi tayyorlangan qo'shiq, raqs va o'ziga ishonch kerak bo'ladi. Bundan tashqari, sog'lom hayot tarzida rioya qilish, sahna ko'rinishi ustida ishlash va doim ravishda o'z ustida rivojlanish muhim. K-pop idol bo'lish oson emas, lekin orzu, mehnat va qat'iyat bilan o'z maqsadingizga yaqinlashishingiz mumkin. Agar siz ham K-pop idol bo'lishni xohlasangiz, bugundan boshlab kichik qadamlar bilan boshlang.